hammaga salom sizlar bilan yana charas sayfiyeva bugun biz unsiz ugra tayyorlaymiz buning uchun bizaga farsh kerak bo'ladi piyoz tuxum ko'katlar nohot mayli bittagina kartoshka ham soliiz ovqatimizni boshlaymiz piyozni mayda to'g'rab qovurib olamiz tomat bilan farshimizga ozgina piyoz qo'shib tiftilchilar yasab olamiz guruch solmaymiz to'rtta tuxumdan va ozgina ko'katdan aralashtirib quymoq pishiramiz tavada yog'siz tavada 4 ta 5 ta quymoq qaramiz. Oilaga qarab ko'p kam qilishimiz mumkin mana quymoqlarimiz tayyor pishib chiqdi buni o'rab o'gra kesib olamiz ham chiroyli mana o'gralarimiz ham tayyor bu yoqda endi ovqatimiz pishyotti suvlarini soldik kartoshkani kattaroq shaklda kesib soldik sababi kartoshka yemaydiganlar o'ziga soldirmaydi misol uchun biz yemaymiz kechki paytga tuz sozladik noxatlarni soldik oqsilli sho'rvamiz pishyapti ana pishib chiqqandan keyin kosamizga o'gradan yetarli miqdorda solib va ustiga sho'rvamiz solamiz biz hozir buni iftorlikka iste'mol qilmoqchimiz shuning uchun kartoshkasini o'zimga solmadim go'shti tiftilchalari noxati va suvdan soldim hidi shunaqa zo'r mazasiga вообще gap şey yo'q siz bunaqasini yeb ko'rmagansiz albatta tayyorlab ko'ring hammaga yoqadi hammaga yoqimli ishtaha va bizni marafonlarimizda natijalar davom etmoqda siz ham qo'shilib oling